Ariyatımız, vicdanımız seyyetkeni merdikar ayallar. Yığılıyım bazıları. Bir boyiga yetgan 16 yaşar kız varrak varu şamalda uçuradigan varrak. Şunu kotar tut satamandı. Naçar de naçar. Bu mesela ilge tigadigan bir çıraylı kız varrak satadı mı? Varrakını koçada uşap durdu. Tohta dedim şapır tohta. Kızım varrakların ne çıpıldan? 200 somdan dedim. 300 somdan hamasını bezdim. Nima qilasiz deydi shofir. Seni işin bo'lmasin, ol. Bor qizim, men pulni olib ket. Yo'lda turma. Yo'lda turma. Shu yig'i bosdi, yig'i bosdi. Endi bir xil odam boshqa niyatda qarar u mardikor ayollarga. Lekin biz avliyolarning avlodlarimiz bizga bu narsa or, uyat. O'lganimiz afzalki xotirimiz ko'chaga chiqazib mardikor qilganlar. O'lim afzal ko'radigan yigitlar qani aroq ichmay o'l. Xotining pul topib senga aroq olib kelib bersa, shunga rozi bo'lib o'tiribsan. Xudoni urgani shu emasmi? Balo shu emasmi? Balo qani deysan? Mana xudoni borligi. Mana balo. Xotining ishlab senga aroq olib keladi, ichib boryana ertaga ishga chiqdi o'tiribsan. Bu yig'laydigan holat mustaqil istiqlol bunda shukr ne'mat qilish qancha erkak harakat qilsa barakotini beradi namoz yo'qda ibodat yo'q xudodan so'rash yo'q bandasi beradi deydi banda bermaydi Alloh beradi Allohga shukr shunday zaminda yashaymizki bir cho'pni tiqib qo'ysangiz yana yil ko'karadi Makkada, Madinada bir daraxtni ko'kartirish uchun 3000 dollar ketarkan bitta ko'chatni ko'kartirish uchun suv yo'qda uni yasama qilinadi. Ha, Xudo baraka bersin, barakot bo'lsin, iymon e'tiqodimiz mustahkam bo'lsin. Ota bektaqa ukalarimiz ko'paysin. Amri ma'ruflar ko'p bo'lsin. Mana shunday chiroyli domlalarimiz o'tirishibdi. Gapiradi, jumaga odam kam bo'ladi. Jumalarda to'lsin odamlar, eshiting ma'rifatda yaxshi gap ko'p, iymonda gap ko'p, vataniga sodiq iymonliklar, vatanini sotmaydi iymonliklar, bu hammasi iymonsizlarning ishi bo'ladi, xoinlik ham sotqinlik ham. Alloh hammamizni rushti hidoyatda qilsin.